Jahondagi so'nggi vaziyat. Rossiya Kursk viloyatini qaytarmaguncha hech qanday muzokaralarni boshlamoqchi emas, deya ma'lum qildi Washington Post. Nashrning yozishicha, Putin Kursk viloyati Ukraina hududlari evaziga almashinuv vositasi sifatida foydalanishni istamaydi. Putinning yaqinda har qanday kelishuv mavjud hududiy voqelikni aks ettirish kerakligini eslatib o'tganligi Rossiyaning Kurskni qaytarib olishga umid qilishiga ishoradir. Putin Trampning 20-yanvarda bo'lib o'tadigan inauguratsiyasi oldidan Kursk viloyatining Ukraina qurolli kuchlari tomonidan nazorat qilinayotgan hududlarini qaytarib olishni rejalashtirmoqda. Tramp jamoasi Eronni yangi yadroviy kelishuvga majburlash uchun unga maksimal iqtisodiy bosim o'tkazishni rejalashtirmoqda. Financial Times. Olaf Scholzning ta'kidlashicha, Trampning Ukraina mojarosi bo'yicha pozitsiyasi ko'pchilik taxmin qilgandan ko'ra noaniqroq. Germaniya ommaviy axborot vositalari. Scholz Tramp bilan yaqinda bo'lib o'tgan suhbatga tayanib, Amerikaning saylangan rahbari pozitsiyasida ularning o'ziga xos mazmunini oshkor qilmasdan noaniqliklar mavjudligini ta'kidladi. Shuningdek, u Germaniya tengsiz shartlarda tinchlik shartnomasi tuzilishiga yo'l qo'ymasligini ta'kidladi. Xitoy, Rossiya va Shimoliy Koreya yadroviy tahdidlar bo'yicha hamkorlik qilmoqda, deya ma'lum qildi Washington Post Pentagon hisobotiga tayanib. Pentagonning yadro qurolidan foydalanish bo'yicha hisobotiga ko'ra, Amerika yadroviy kuchlari bir vaqtning o'zida Xitoy, Rossiya va Shimoliy Koreyadan kelayotgan yadroviy tahdidlarni o'z ichiga olish kerak. Qo'shma Shtatlar ko'plab yadroviy raqobatchilarga duch keladi. Har bir raqib amerikaliklarga o'ziga xos qiyinchiliklarni keltirib chiqaradi. Muhim barqarorlikka turli yo'llar bilan ta'sir qiladi va butun dunyo bo'ylab oldini olish muammolarini murakkablashtiradi, deyiladi ushbu hisobotda. Olaf Scholz va Putin o'rtasidagi suhbat Kiyevga signal bo'ldi. Ommaviy axborot vositalari. Bu Yevropaning yetakchi siyosatchilari ichki siyosiy sabablarga ko'ra Putin bilan muzokara olib borishga va u bilan muloqotga kirishga majbur bo'layotganini anglatadi, deb hisoblaydi germaniyalik mutaxassis. Ukraina rahbari Zelenskiy Tramp ma'muriyati bilan urush tezroq tugaydi. Ukraina rahbari Tramp bilan o'rtasida yaxshi hamkorlik rivojlanganini aytdi. Men bizning pozitsiyamizga qarshi hech narsa eshitmadim, dedi Zelenskiy. Wall Street jurnali Qo'shma Shtatlar kelajakda yadro arsenalini oshirishni istisno qilmadi. Nashrning ta'kidlashicha, bu qarorni mamlakatning saylangan rahbari Donald Tramp qabul qiladi. Pxenyan Shimoliy Koreya Moskvaga uzoq masofali raketalar va artilleriya snaryadlarini yetkazib bermoqda, deya ma'lum qildi Financial Times. Shimoliy Koreya Rossiya armiyasini uzoq masofaga uchuvchi raketa va artilleriya tizimlari bilan ta'minlamoqda. Ularning bir qismi Rossiyaning Kursk viloyatidagi janglar uchun jo'natilgan, deb yozmoqda nashr. Rossiya AQShga boyitilgan uran eksportiga vaqtinchalik cheklovlar kiritdi. Qayd etilishicha, Rossiya Texnik va eksport nazorati federal xizmatining bir martalik litsenziyalari bo'yicha yetkazib berishlari bundan mustasno bo'ladi. Scholzning Putinga qo'ng'irog'i Zelenskiyni ranjitdi. Ukraina rahbari o'z video murojaatida Germaniya kanslerini Putin bilan telefon muloqotining oqibatlari haqida ogohlantirganini ta'kidladi. Bunday muloqotlar natijasida Putin o'zi xohlagan narsaga erishadi. U uchun o'zining izolyatsiyasini, Rossiyaning yakkalanishini kamaytirish va hech narsa bilan tugamaydigan odatiy muzokara olib borish juda muhim, deya ta'kidladi Ukraina rahbari. Ukraina rahbarining so'zlariga ko'ra, Putin o'nlab yillar davomida shunday yo'l tutgan va bu Rossiyaga o'z siyosatini o'zgartirmaslikka imkon bergan. Natijada esa ushbu urush yuzaga keldi. Biz sizni ogohlantirmoqchimiz. Minsk 3 kelishuvlari bo'lmaydi. Bizga haqiqiy tinchlik kerak, deya qo'shimcha qildi Ukraina rahbari. Zelenskiy shuningdek, Rossiya Ukrainaning energetika infratuzilmasiga intensiv hujumlarni davom ettirishini aytdi. Biz har qanday vaziyatga tayyor turishimiz kerak, dedi Ukraina rahbari.